Assalomu alaykum. Bu murojaatim o'zimizdan yosh yosh bolalarga-da, 2000, 2002, 2005, 2006larga. Iltimos, ukalar, namuncha erta uylanyapsizlar? Biz 95-yilmiz, hali uylanmagan 95lar turibdi, 94lar turibdi. Iltimos, uylanavermanglar, bizga ham qiz qolsin. Kerak bo'lsa, biz hali bir marta uylanmadik. Sizlar uylanib ajrashishga ham ulguryapsizlar. Iltimos, ikkitadan uylanyapsizlar kerak bo'lsa. Biz ham uylanaylik, qiz yo'q bizga. Andijonni aylanyapmiz, Asakani aylanyapman bular. Topolmayapmiz-da. Iltimos, bizga ham rahminglar kelsin. Uylanib, ajrashib bilan успеть ham qilyapsizlar. Biz hali bir marta uylanmadik. Iltimos, endi biz ham uylanaylik. Ular xotinsiz qolib ketmaylik, 30 ga kirdik.